بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حق سبحانه وتعالى حمد سنالر پیغمبرمز صلی الله علیه و سلم گه صلات و سلاملر او زاد که ارگشکن صحابلردن الله سبحانه وتعالى نین اوزه رازو بگن بسن صحابلر نین طور مسلگی ده منهج ده قیامت که قدر اهل سنن و الجماعنین doirasida hayot kechiradigan musulmonlardan Alloh subhanahu va taoloning o'zi rozi bo'lib ularga nusrat najot bersin. Navbatdagi dildan suhbat mavzuyimizni davom ettiramiz. Savol-javoblar inshaalloh suhbatlashamiz erkin mavzularda. Undan oldin ba'zi mavzular to'g'risida ishoralarni berish Ramazon ostonasida turibmiz. Ba'zi o'lkalar bugun Ramazon ro'zasini tutdi. Masalan, Turkiya tutdi. Saudiya ertaga tutadi biz bilan birga. Biz ham ertaga tutadigan bo'lyapmiz. Alloh subhanahu va taolo Ramazon oyini barchalarimizga muborak qilgan bo'lsin. Bu oyda Haq subhanahu va taoloning roziligiga erishadigan taqvo bilan chiqishligimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Ramazon sharif kirishi bilan shaytonlar zanjirband qilinishi to'g'risida hadislar aytganlar. Sahih rivoyatlarda bir qancha tariqda kelgan, Muslimda, Buxoriyda rivoyatlar bor, boshqa hadis to'plamlarimizda ham shaytonlarning kishanband etilishi, ularning zanjirband qilinishi to'g'risida hadis shariflar bor. Ba'zi hadislarda suffidati shayotin keladi. Ba'zilarida g'ulliqot. G'ul, ya'ni zanjirband ma'nosi keladi. Buning ma'nosiga ulamolarimiz 3 xil, 4 xil variantlarni aytishgan. Birinchisi, to'g'ri ma'noda shaytonlar Ramazon oyi kirishligi bilan kishanband qilinadi. Shaytonlar deb umumiy ma'noda kelgan rivoyatlarning ba'zi rivoyatlarda qayd qilingan qaydlar bor. Qaydga ko'ra maradatu shayatin, ya'ni shaytonning ashaddiylari zanjirband qilinadi. Ashaddiy shaytonlar, o'sha eng dodalari, ya'ni kattalari zanjirband qilinadi, maydalari bo'sh yuradi deyiladi. Endi zanjirband qilishlikni ma'nosi nima desa, ulamolar o'sha haqiqiy ma'noda zanjirband qilib qo'yishligini aytishgan, birinchi ma'nosi. Ikkinchi ma'nosi shaytonlarning vasvas qiladigan yo'llari bekilib qoladi ma'nosida. U qanday? Inson zotini vasvas qilishlik yo'llari shaytonda 3 ta. Bittasi yemoqdan vasvas qiladi. Keyingisi ichmoqdan vasvas qiladi. Keyingisi ayollar bilan bo'ladigan erkak ayol munosabatlaridan vasvas qiladi. Erkak ayol munosabatlarini ham, yemoq ichmoqni ham inson roza ma'nosida o'zini tutganligi uchun shayton bu o'rinda hujum qilib kirib vasvas qiladigan o'rindan mahrum bo'ladi, qo'l oyog'i bog'lanib qoladi degan ma'noni ham ifoda qilishgan. Bu sharhlarni hammasini umumiylashtirib tushunish kerak. To'g'ri ma'noda xulosa qilib aytganda, shaytonlarning eng ashaddiylari kishanlanadi. Ular vasvas qilishlik imkoniyatidan mahrum bo'lishadi. Vasvas qila olmay qolishadi. Nimaga? Buni statistik ma'lumotlar ham qo'llab-quvvatlaydi. Ramazon oyi kirishi bilan har qanday badbaxt, har qanday bir jinoyatchi odamlar ham biroz yumshaydi. Yumshaydi. Ramazonning shukuhi, Ramazonning fayzidan har qanday behayo, iflos, jirkanch odamlar ham qilgan ishlaridan pushaymon tuyg'usini tuyishni boshlaydi.
Shuning uchun eng katta jinoyat, eng iflos ishni qilgan odam ham o'sha odamdan kechirim so'ragisi kelib qoladi. Shu uslub bilan Ramazonda bir oz o'zini yengil his qilishlikka urinadi. Mana shu shaytonlar asroq shekilli bizda. Yaxshi eshitilyapti hammaga. Shu o'rinda bir narsani aytib o'tib ketishimiz kerak. Haqiqatda Ramazon oyi boshlanishi bilan Ramazon oyining boshlanishi munosabati bilan musulmonlar oralaridagi o'zaro arazlarni, o'zaro bir-birlariga o'tib ketgan haqlarni ado qilishlari kerak. Uzr ma'zur so'rashlari kerak. Bir-birlariga haqlarini berish kerak. Bu oyni Allohga taqvo jamg'arma qiladigan oy sifatida qabul qilish kerak. Shu o'rinda ba'zi narsalarni eslatma qilib aytishimiz kerakki, Islom shariati haqiqiy hayot shariati hisoblanadi. Hayotiy shariat, ya'ni hayotiy qonuniyat. Bu amallarda xohlagan ishini qilib yurib, tilni uchida uzr so'rab qo'yishlik bilan bir narsalardan qutulganlik tasavvurini qilmaslik kerak. Musulmon odam, musulmon tushunchadagi odam qilgan jinoyatlariga moddiy zarar yetkazgan bo'lsa, darrov o'sha moddiy zararlarni qoplash kerak. Ma'naviy zararni ko'pchilik ichida yetkazgan bo'lsa, o'sha ko'pchilik odamlarning oldida o'sha ma'naviy zararni bo'yniga olish kerak. Uzr so'rash kerak. Va ana undan keyin shaxsni o'zidan uzr so'raladi. Ba'zi odamlarni bilamiz. Yaqinda bir o'rtog'im ham aytib qoldi. O'rtog'imga nisbatan juda og'ir jinoyatlarni qilgan bir odam Ramazon kirib kelyapti, kechirasiz uzrmandan deb unga kelib uzr so'rayapti deymiş. Vaholanki uning butun boshli hayotiga og'ir jinoyatlarni qilgan bir odam qanaqasiga bir og'iz til uzr bilan qutulib ketishligini o'ylayapti. Qanaqasiga bu yengil his qilyapti. Noto'g'ri tushunchadagi odamlar, ya'ni buzuq tabiat odamlarining tushunchasi shu. Hamma jinoyatni odamlarni oldida qilib, hech kim yo'q joyda borib uzr so'rab qo'yishlik. Qana adolat bu joyda? O'sha ma'noda musulmon odam ham islom shariatining tushunchasiga ko'ra uzrni ham shariatga muvofiq yetkazish kerak. Nima qilish kerak? Alloh subhanahu va taolo uchun nadomat qilish kerak qilgan jinoyatiga birinchi o'rinda va zarar yetkazgan moddiy zararlari bo'lsa darrov qoplash kerak yoki bo'yniga olish kerak. Men moddiy zarar yetkazdim, buni zimmamda. Xohlasang haqqingni halol qil, bo'lmasa men ado qilaman deyish kerak. Keyin ma'naviy zararlar bor. Masalan, ko'pchilikni ichida g'iybat qilgan bo'lsa, o'sha g'iybat qilgan o'rinlar uchun odamlarga aytish kerak. Men shuni g'iybat qilgan edim, bunga ma'naviy zarar yetkazgan edim. Endi o'sha ma'naviy zararlarni bo'ynimga olaman, tuhmat qilgan edim, bo'xton qilgan edim deyish kerak. Keyin u shaxsning oldida haqqini halol qilishligini so'rash kerak. Ramazonga kirishdagi insonning shaxsiy tushunchalari mana shu asosga qurilishi kerak. Bir odamni tiriklayin so'yib, orqasidan uzr kechirasiz deb qo'yishlik bu nomardlik, nojinslik va shu quruq uzr bilan nimalarnidir o'ynab chiqib ketishlikka urinishlik bu ayni tushunchasidagi buzuq tabiatidan anqib turgan badbo'y hid bu. Shariat buni qoralaydi. Shariat buni qoralaydi. Sof samimiy ma'nodagi ma'zuratni musulmon odam amal bilan qilish kerak. Amal bilan. Shayton alayhi la'na quluflanadi. Ramazon oyi shunaqangi fazilatli oy. Ramazonda o'zaro bir-birimizga keng bag'ir bo'lishimiz kerak.
Undan tashqari Ramazon sahiylar oyi. Sahovat oyi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Ramazon oyida shamol kabi bo'lardilar. Shu bahorda esadigan shamol kabi bo'lardilar. Hadis sharifda shamolga o'xshatilgan. Nima uchun shamolga o'xshatilgan desa, shamol hech kimni ajratmaydi. Shamol mayin esgan shaboda hech kimni ajratib, bunga yarmimiz tegsin, bunga yarmimiz tegmasin demaydi. Hammaga bir xil esadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam tezlikda ham shamoldek va hammaga bir xil xayr sahovatda Ramazon oyida jo'shardilar. Bu Ramazon oyini shu ma'noda ham g'animat bilishimiz kerak. Yana Ramazon oyi fazilatli oy dedik, amallarda dangasalik qilmaslik kerak. Ramazon oyining qaysidir kechasida qadr berkitilgan. Mutlaq hamma kunni Ramazon sifatida, qadr sifatida e'tiborga olish kerak. Albatta, oxirgi 10 kunlik, oxirgi 10 kunlikning toq kunlari, oxirgi 10 kunlikning toq kunlarini ichida 27-si, bularning barchasi rivoyatlari bor. 21 bor, 23 bor, 25, 27, 29 bor. Bularning hammasi toq kunlar, to'g'ri, lekin mutlaq Ramazon oyini qadr sifatida e'tiborga olishimiz kerak. Ramazon oyidagi ro'zada yemoqdan, ichmoqdan, erkak ayol munosabatlaridan o'zini saqlagan musulmon odam g'ibatdan, yolg'ondan, tuhmatdan, bunga o'xshagan noto'g'ri narsalardan ham tilini saqlash kerak. Har xil tuhmat, ig'vo gaplarini eshitishdan quloqini saqlash kerak. Har xil fahsh, nomahram narsalarga tikilishdan ko'zini saqlashligi kerak. Har xil yomon gumonlardan qalbini saqlash kerak. Agar qovli zur, yolg'on gapirishni, tuhmat qilishlikni, bo'xton qilishlikni tark qilmasa, uni och qolishligiga Alloh muhtoj emas. Hadis sharifda, hadisi qudusiyda Alloh subhanahu va taolo xuddi shunday deydi. Bandaning yolg'ondan saqlanmasligi uning och qolishligini oqlamaydi. Uning ro'zasiga och qolib, men ro'za tutdim deyishligiga muhtoj emas Alloh subhanahu va taolo. Banda yolg'onni tark qilmasa, ochlikdan boshqa hech narsaga erishmaydi. Ro'za tutdim deyishi mumkin, lekin yolg'onni tark qilmasa, birovlarga ozor berishni tark qilmasa, uning ro'zasidan faqat ochlik qoladi. Xolos. Xo'p. Qisqa suhbat uchun shu mavzularni aytib qo'yay dedim. Savol-javoblarga o'tamiz. Savollarimiz bo'lsa, erkin mavzu, ro'zaga tegishli mavzular bo'lsa ham berishinglar mumkin. Salom bergan birodarlarimizga va alaykum assalom va rahmatulloh. Ramazon muborak botqilayotganlarga ham hamma barchamizga muborak bo'lsin. Xo'p. Muhibbulloh Boltixo'jayev degan birodarimiz savol beryaptilar. Qori aka, Moskvada bugun ro'za tutdik. O'zbekistonda ertadan ekan nima bo'ladi debdilar. Hech narsa bo'lmaydi. O'sha Moskvada bugun tutgan bo'lsangiz, bugundan boshlab ro'zasiz. Ro'zangizni ushlayvering. Biz ertaga tutamiz inshaalloh. Xo'p, Dostonbek To'chiyev birodarimiz. Assalomu alaykum. Taroviq namozlariga qazo namozlarini qo'shib niyat qilsa bo'ladimi debdilar. O'zi o'qiyotgan odam bo'ladi. Iqtido qilgan odam qazoni niyat qila olmaydi, chunki naflga iqtido qilyapti. O'zi alohida taroviq o'qiyotgan paytda o'sha taroviqlarni qazo niyati bilan o'qishligi joiz. Behzod Saidbekov degan birodarimiz. Ustoz, ro'zador odam tishi qonasa, bilmasdan qonni yutib qo'ysa, ro'za ochilmaydimi debdilar? Ochilmaydi. Bilmasdan yutganini qattan bildi u. Shu savol ham bordi. Bilmasdan yutganini qattan bildi. Insonning og'zida qop ketgan yemaklar o'sha
moshdek, guruchdan kattaroq bo'lsa, ularni yutib olishligida ro'za ochiladi. Lekin og'izni o'zidagi tupurgidan, so'lakdan, og'izni o'zidan chiqqan qon o'zi bilmasdan turib yutilib ichiga kirib ketsa, ro'zani ochmaydi. Tashqariga chiqib turib keyin kirib ketsa, unda ochadi. Ma'ruf Jon Abdurrahim degan birodarimiz, ustoz musofirlikda taroveh namozini o'qimaslikka ruxsat bormi debdilar? Bor. Taroveh musofirlarga sunnat emas. O'qisalar o'zlari biladi, bo'laveradi, yaxshi bo'ladi. Xo'p. Shuhrat Sharobiddinov degan birodarimiz, qora aka, biz Qo'qonda xufton tarovbini o'qib, uxlamasdan choyxonaga borib, saharli ham qilamiz-da, keyin bomdod o'qib uxlaymiz. Shu durustmi? Nima deysiz? Iltimos, to'liq javob bering, rahmat oldindan debdilar. Bo'laveradi, to'g'ri, lekin bomdoddan keyin uxlash biroz karohati bor. Quyoshni chiqarib uxlash joiz. Quyosh chiqarmasdan uxlamaslik kerak. Shahzamon Xatamov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Insonlarning bu hayotda yashashdan maqsadi nima? Alloh bizni o'qishga yoki ishlashga yaratdimi? Javob uchun oldindan rahmat agar javob bersangiz debdilar. Insonlarni dunyoda yashashdan maqsadlarini insonlar o'zlari nimadir deb belgilashadi odatda. Bu savolni hamma tuzumlar bergan va bu savolga hamma tuzum o'zicha javob beradi. Lekin islom shariati, islom dunyo qarashida inson dunyoga Allohni tanish uchun kelganligini bilishimiz kerak. Allohni tanish ma'nosi, Allohgagina ibodat qilish ma'nosi keng ma'noni o'z ichiga oladi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Ibn Abbas radhiyallohu anhu ma shu oyatdagi illa liya'budunni illa liya'rifuni deb tafsir qilganlar. Ya'ni inson va jin toifalarini faqat va faqat o'zimgagina ibodat qilishlari uchun yaratdim deydi Alloh taolo. Biz Allohgagina ibodat qilishimiz uchun dunyoga kelganmiz. Bizning maqsadimiz shu bo'lish kerak. Xo'p, ibodat nima desa, Ibn Abbas aytayaptilarki, ma'rifatu. Allohni tanish. Allohni tanib, Allohgagina ibodat qilib o'tish insonning yaralishidan ko'zlangan maqsad. Asl maqsadimiz shu. Shu bo'lish kerak, ya'ni eng ulug' maqsad shu. Ibodat nima degan savolni endi juda keng tushunish mumkin. Ibodat faqat va faqat Allohgagina iymon keltirib, ungagina ibodat qilib o'tish dunyodagi hamma yaxshiliklarning asosi hisoblanadi. Allohni bilgan, uni tanigan odam dunyoda eng manfaatli, insoniyatga eng foydali inson bo'ladi. Allohni tanimaslik, Allohni bilmaslik, johillik, jaholat dunyodagi hamma jinoyatlarning asosi. Allohni tanimasa, uning ratsional hayotida, ya'ni haqiqiy ko'z bilan qaraganda Alloh yo'q deydigan bo'lsa, u odamdan xohlagan jinoyatni kutishi mumkin. Nimaga Alloh uning nazdida, uning tushuncha doirasida Alloh yo'q uning uchun? Nima qilishi mumkin u? Hech kim ko'rmayapti, hech kim bilmayapti deb xohlagan ishini qilishi mumkin. Allohni tanigan, yaxshi bilgan, yaxshi tanigan odamning dunyo tushunchasida xatolari, kamchiliklari, gunohlari, ba'zi ishlar bo'lishi mumkin, lekin bunda doimiy hisob tuyg'usi, hisob berishlik, har bir qilgan ishimizga javobgarlik borligini tushunib yashashi dunyoda buni baribir manfaatli insonga aylantiradi. Maqsad Allohni tanib, unga ibodat qilib yashash. Ibodatning turlari bizning ko'zimizda namoz, zakot, haj, roza, shunga o'xshagan narsalar ko'rinsa-da, ma'nosi keng. Tabassum qilish ibodat. Salom berish ibodat. Alik olish ibodat. Ibodat uchun halol taom izlab topish ibodat. Halol taom yeyish ibodat. Halol nikohlanib uylanish
ibodat, halol nikohga turmushga chiqish ibodat, er xotin bir-biri bilan o'ynashishi ibodat, ota-onaga yaxshilik qilishlik ibodat, qo'ni-qo'shniga yaxshilik qilish ibodat, yetim yesirning boshini silashlik ibodat, bir daraxt ekishlik ibodat, bir gul ekishlik ibodat. Ibodatning ma'nosi juda ham keng. Hatto uxlash ham ibodat bo'ladi niyatimizni yaxshi qilsak. Uxlash ham ibodat bo'ladi niyatimizni to'g'ri qilsak. Chunki biz uxlab badanimizni ibodat uchun dam oldiramiz. Bu ham ibodat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarga aytdilarki, hatto ayolinglar bilan bo'ladigan shar'iy munosabatinglar ham ajrga haqli dedilar. Sahobalar aytishdiki, ya Allohning rasuli, ayada'u shahwatuna va yujar deyishdi. Biz o'z shahvatimizni qondirib ham ajrlanamizmi deyishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ha dedilar. Agar shu ishni haromdan qondirganinglarda gunoh bo'larmidi? Ha, gunoh bo'lardi. Haloldan qondirganingizga ajr bo'ladi dedilar. Ibodat ya'ni. Demak, bizning dunyoga kelib yashashimizdan ko'zlangan maqsad iymonimiz bilan Allohni tanish va Allohning buyruqlariga amal qilish, faqat va faqat Allohgagina ibodat qilib yashash maqsad bo'lishi kerak. Bari Hamdarde degan birodarimiz, qori aka bugun taroveh o'qiladimi debdilar. Bugun o'qiladi inshaalloh, bizda o'qiladi taroveh. Baxtiyor Musurmanovich Norbekov degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz, Arafa kuni ham roza tutsa bo'ladimi? Biz Koreyadamiz, niyat qilib tutganimizdan keyin bildik 17 sana ekanini debdilar. Umumiy jamoatlar uchun Arafa kunida, ya'ni Arafa deganda shak kunida, Shabonning tugash-tugamasligida shak bo'lib turgan kunlarda roza tutishlik makruh bo'ladi, tutilmaydi. Tutgan bo'lsa, shu bugungi kunni soat 11 gacha ochib olsa bo'lardi. Ochmagan bo'lsa tutaveradi endi. Ertaga Ramazon ro'zasini niyati bilan davom ettiraveradi. Turkiyada ro'za tutganlar aytishyapti. Turkiyada bugun tutdi ko'pchilik. Turkiya bugundan e'lon qildi. Qo'qondamisiz deyaptilar. Zafar Jalilov birodarimiz, yo'q, Uchqo'rg'ondaman, Namanganda, Uchqo'rg'on viloyatida. Mansurjon Hajimat birodarimiz, nima o'shaning uchun shak kuni deyiladi. Akmaljon Akbar birodarimiz duo so'rayaptilar. Inshaalloh duo qilamiz, sizlar ham duo qilinglar. O'ktam Jumabayev birodarimiz ham duo so'rayaptilar. Ramazon oyidagi duolarda barchalar bir-birimizni esdan chiqarmaylik. Musulmon ummatining haqqiga ham, barchalarimizning haqqimizga
Taravih namozlarini o'qishlari joiz. Agar jamoatlarga ayollar qatnasa, jamoatga borib qatnab o'qishlari ham joiz. Lekin uylarida alohida o'qiganlari afzal. Uylarida, o'zlarining uylarida alohida 20 rakat taravih namozlarini o'qishlari afzal. Albatta, ajr bo'ladi. Bahrom Saidbayev birodarimiz, ustoz jin va shaytonlarning farqi nimada? Ayrimlar ikkisi ham jinlarga mansub desa, yana ayrim insonlar jin boshqa, shayton boshqa deb aytishyapti. Savolim uchun uzr debdilar. Yo, uzr so'ramang. Yaxshi, to'g'ri savol. Shaytonning bolalari jin o'zi. Shaytonning o'zi ham asli nasabi jindan. Jin. Kana minal jinni fa fasaqa an amri robbihi deydi Alloh taolo Qahf surasida. Fasajadu illa iblis kana minal jinni. Iblis sajda qilmadi odamga, u jinlardan edi, jin toifasidan edi. Fafasaqa an amri robbihi, u robbining amriga fosiqlik qildi deb oyatda bor. Jin o'zi lug'atda parda to'silgan narsani jin deydi. Ko'zimizdan to'silgan, bizga ko'rinmaydi, bizga ko'rinmaganligi uchun uni jin deyiladi. Misol uchun, ona qornidagi homilani ham arablar janin deydi, janin. Chunki ko'zimizga ko'rinmaydi, ona qornini ichida. Ko'zimizga ko'rinmaganligi uchun uni alomati bor, asari bor, lekin o'zi ko'rmaymiz. O'shaning uchun jin deydi, janin deydi. Jin ham shu bizga ko'rimizga ko'rinmaydi. Shayton toifasining bitta sifati bizni ko'zimizga ko'rinmaydi, lekin ular bizni ko'radi. Jin, iblis, shayton, bu ismlari hammasining o'zining ma'nolari bor va hammasi bitta toifa. Shayton, jin, iblis, bular hammasi bir nasab avlodlari hisoblanadi. Insonni vasvas qilish uchun, inson zotiga dushmanlik qilish uchun hayotda yaratilganlar. Ularning ichida ham musulmonlari bo'ladi. Shaytonning asli shayton musulmon bo'lmaydi, lekin jin toifalari, shu shaytondan tarqagan jinlar orasida musulmonlar ham bo'ladi. Shu o'rinda bir narsani aytib ketaylik. Shaytonning sifatlaridan biri bizni ko'radi, biz uni ko'ra olmaymiz. Facebook ijtimoiy tarmog'ida ham yuzini berkitib olib turib, musulmonlarga fitnali savollar berib, musulmonlarni amal qilmaslikda ayblayotganlarning sifatlaridan biri shaytonning sifatlariga o'xshaydi. Ular ham bizni ko'rib turadi, lekin biz ularni ko'rmaymiz. Ular ham vasvas qiladi. Ko'p odamlar ularning vasvaslaridan ta'sirlanadi. Shuning uchun yuzingizni berkitib olib turli fitna fasodlarni tarqatishlikda shaytonning sifatlari bilan muttasif bo'lib qolayotganligingizni esdan chiqarmang. Xo'p, kimligingizni bildirmay yurishingiz mumkin, lekin fitna savollar berib, musulmonlar orasiga fitnalar tarqatishlikka urinayotganlar shaytonning bir sifati bilan sifatlangan bo'lib qoladi. Shuni eslatib qo'yaylik, o'rni kelganda-da endi bu ham. Mansurjon Hajimatov degan birodarimiz, ustoz, ro'zador odam kunning issiq jazirama kunlarida yuvinsa ro'zasi ochiladimi debdilar. Ochilmaydimi? Deya, ochilmaydi. Yuvinsa, cho'milsa ochilmaydi. Rahmonov Husniddin, assalomu alaykum qori aka, 2 kundan beri bir savolga javob bermayapsiz. Sabab bormi debdilar? Sabab bor, chunki savolingizni ko'rmayapman. Ramazon oyi muborak bo'lsin. Salimov Jamoliddin birodarimiz. Musofir odam namoz o'qib tursa, unga kech qolib iqtido qilgan kishi necha rakat o'qishi kerak? Misol uchun asr namoz debdilar. Qaysi rakatga yetmagan bo'lsa, o'sha rakatni o'qiydi.
Muhammad Rizo Muhammadaliyev birodarimiz. Assalomu alaykum. Roza og'iz paytida yuvinish, cho'milish borasida ko'pchilikning fikri har xil. Shunga oydinlik kirsak yaxshi bo'lardi. Oldindan rahmat. Cho'milish deganda menimcha suvga tushib, hovuzga tushib cho'milishni aytayotgan bo'lsalar kerak. Roza ochilib ketish ehtimoli bor ishlardan ehtiyot bo'lish kerak. Makruh karohiyatli ishlar bo'ladi. Misol uchun Ramazon oyida g'arg'ara qilish, burnini achishib suv tortishlik ham makruh ishlardan. Nimaga roza ochilib ketish ehtimoli bor? Shuning uchun hovuzga tashlash ham quloqdan suv kirib ketishi mumkin, burundan suv kirib ketishi mumkin. Har xil holat. Suv burnidan kirib, xalqumidan o'tsa roza ochiladi. Ushnaqa narsalarni ehtiyotini qila olaman desa, cho'milishlikni muammosi yo'q. Bu sovutkichni tagida yotib olib fatvo berishlik masalasi emas. Ramazonning qaynoq kunlarida, jazirama issiqlarda dalalarda ishlayotgan odamlar bor. Oftobning tig'ida. Bular o peshindan keyin asrga borganda juda ham toliqadi. Cho'milish mumkin emas deb sovutkichni tagida o'tirib fatvo berishdan oldin ko'chaga chiqib ko'rish kerak ularning ahvolini ham. Joiz, bemalol cho'milsinlar, faqat ehtiyotini qilsinlar. Suv kirib ketishlik o'rinlarini ehtiyotini qilsinlar, bemalol cho'milishlikka ijozat bor. G'olib ibn Abdul Hamid degan birodarimiz. Ustoz kecha meni bir odam o'ylantirib qo'ydi. Aytishicha, Alloh insonlarning taqdirini belgilaydi. Kimdir yaxshi, kimdirning taqdiri yomon o'tadi. Agar shu odamga yomon hayotni taqdir qilib qo'ysa, yana nega o'zi jazolaydi dedi. Men biror nima degani o'ylandim. Eng chiroyli javob bersangiz ustoz debdilar. Bu taqdir masalasi. Bu joyda so'z o'yini bor. So'z o'yini qilib odamlarning aqlini, fikrini chalg'itishga urinishadi. Alloh taqdir qilgan narsalarda majburlab qadar qilmaydi, majburlab yozmaydi. Yozuv bor. Qadarimizda, taqdirimizda bizning nima bo'lishligimiz qadarlari yozilgan, lekin uni bizga majburlab yozilmagan. Bu birinchidan. Ikkinchidan, masalan, bu gapni kim gapiradi? Men bir fohishalik qilib yuribdi. Uni tagidan chiqyapti, bunga fohishalik qilyapti, uni aldayaptida, "Voy, menga qarasan, fohishalik qilma, jazosi bor buni" desangiz, "Alloh meni shunaqa yaratgan" desa, Allohga tuhmat qilyapgan bo'ladi. Nimaga? O'sha gap unga yetib borgan paytida, "Ertaga ham fohishalik qilamanman, qadarimda shu" deb va'da beryapti o'zicha. Ertaga fohishalik qilishlikka endi imkoniyati bo'lmasligi mumkin uni. Bugun tavba qilsa, oldingi qadarlariga tavba qilib, gunohlardan to'xtasa, ertaga tuppa tuzuk inson bo'lishi mumkin. Men taqdirimda shunday yozilgan, o'tgan ishga aytishi mumkin. Lekin o'sha qadarni tanlagan u. Unga pokiza hayot uchun sharoit bo'lgan, u birovga fohishalik qilmaslik uchun imkoniyatlarni hammasini qo'lini tersi bilan itarib tashagan bo'ladi. O'zi jinoyatlarni qilib kelib, yana taqdirga, qadarga, Allohga taqashligi uning asli tagida pastkashlik borligiga dalolat xolos. Ertaga qadarda u fohishalik qila olmay qolish ehtimoli bor axir. O'zi ixtiyori bilan fohishalik qilmasa, u savob bo'ladi. Lekin shunday Alloh taolo ba'zilarni jazolaydiki, u endi o'sha jinoyatini ertaga qila oladigan imkoniyatdan ham mahrum bo'ladi. Qilib qo'yishi mumkin shunaqa. Alloh uni to'xtatib qo'yishi mumkin. Fohishalik qilaman deydi, qila olmaydi. O'g'irlik qilaman deydi, qila olmaydi. Qila olmasligi mumkin. Qadar Allohning xazinalaridan biri. Mafatihul g'ayb deydi buni. G'ayb dasturi, g'ayb kalitlari Allohning qo'lida. Uni bilmaydi. Men deydi, meni shunaqa yaratgan bo'lsa, yana o'zi jazolaydi. Ha, seni shunaqa yaratganligiga qo'lingda kafolat bormi? Ertaga ham shunaqa bo'lishliging kafolat bormi? Yo'q, hozir tavba qil bo'lmasa. Tavba qil, o'g'irlikni to'xtat, fohishalikni to'xtat, yolg'onni to'xtat, gunohni to'xtat, ichkilikni to'xtat.
namozni boshla, ibodatni qil, shuncha buyruq, shuncha san qila olmayman degan ishni yoningda bir odam qilib turibdi axir. O'shanga payg'ambarlar kelgan. Ey, qadar yozilgan, lekin qadaringda san yaxshi ishlarni qiladigan bo'lsang jannat va'da qilingan, yomon ishlarni tanlaydigan bo'lsang jahannam va'da qilingan. Qadarda qadar sababi dunyolar doirasiga ham kiradi. Ba'zi qadarlar bor. Alloh subhanahu va taolo u qadarlarni bizning ixtiyorimiz bilan, tanlashimiz bilan o'zgartiradi. Hazrati Umar radhiyallohu anhu bir qishloqni oldidan o'tib ketayotganlarida qishloq aholisi ichida vabo tarqaganligi xabari eshitiladi. Vabo tarqagan. Shunda bu qishloqqa kirmaymiz deydilar. Yo'lni aylanib o'tib ketamiz deganlarida Abu Ubaydatul Jarroh radhiyallohu anhu aytadilarki, "Anafirru min qadarillah" deydilar. Allohning qadaridan qochamizmi deydilar. Kiravermaymizmi bu qishloqqa? Vabo tarqadimi, yo'qmi, nima aloqasi bor deydilar. Deganda "Ey Abu Ubayda, bu gapni sen aytmasliging kerak edi." deb shu joyda qadarning eng oltin qoidalaridan bittasini aytadilar. Nima deydilar? "Nam. Nafirru min qadarillah ila qadarillah" deydilar. Ha. Allohning qadaridan Allohning qadariga qochamiz deydilar. U ham qadar, bu ham qadar. Kirganlarida vabo yuqishi ham qadar, vabodan qochishlari ham qadar. Musulmon odam, aqlli odam nima qilish kerak? Vabodan qochishlik qadarini tanlash kerak. U ham qadar, bu ham qadarmi? Qaysi biri foydali qadar u uchun? O'shani tanlash kerak. Yana bitta soddaroq misol aytaylik. Masalan, biz qadarimizda ota-onamizga yaxshilik qilsak, umrimiz uzoq bo'lishlik qadari yozilgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, siyli rahim qilganning umri uzoq bo'ladi deganlar. Xo'p, shu qadar yozilgan. Ota-onaga yaxshilik qilsa, bu odamning umri 90 ga 100 ga kiradi yozilgan. Lekin ota-onasini norozi qilsa, ota-onasiga ozor yetkazsa, bu 25 yoshida yoki 40 yoshida avtofalokat bilan vafot topadi deb yozilgan bo'lsa. Tanlaganiga bog'liq, bu odam ota-onasiga ozor bersa, umri 25-30 da tugaydi misol uchun. O'sha Alloh taolo uning balosini beradi. U ham qadar edi. Uni ham yozgan edi, tanlaganiga ko'ra qadar yozgan edi. Lekin ota-onaga yaxshilik qilsa, siyli rahimni qilsa, ularning roziligini, duosini olsa, umri uzoq bo'ladi, rizqi baland bo'ladi, keng bo'ladi deb yozilgan. Uni tanlasa u bo'ladi. Uni biz bilmaymiz, ertaga nima bo'lishimizni bilmaymiz. Mana shu qiziq joyi. Qadarni nimaligini bilmaganligimiz uchun biz qadarda yaxshilik nima bizga, o'shani bilib unga amal qilishimiz kerak. Shuni uchun payg'ambarlar kelgan. Ikkilanmaslik kerak. Subliminal savollarga tushib qolmaslik kerak. Bu savollar subliminal savol. Savolni eshitgan paytingizda odamni qadariylik tushunchalariga tortib ketib qoladi. Umar Hayyomning she'rida bir she'r aytishadi. Azalda loyimni qorganda Xudo bilardi ne bulur fe'limda paydo, hukmidan tashqari emas gunohim, ne uchun mahsharda beradi jazo degan baytni yozib qo'yishib, mana shu Umar Hayyomga tegishli deyishardi. Bekorlarni aytishibdi. Umar Hayyomning gapi emas bu. Umar Hayyomning nomidan to'qilgan nemis sharqshunoslarining gapi bu. Qadariylarning gapi bu. Qanaqasiga u bu gapni gapirib, buni ashuli qilib aytib yuradi artistlar. Artistlarga farqi yo'q, ular aqida, e'tiqod tushunchasida ko'pchilik aksariyati ko'pchilik gunohga kirmayin. Ba'zilari shunaqa tushunchadagi odamlar. Ha, biladi qadaringda nima qilishingni, fe'lingda nima paydo bo'lishini biladi, lekin senga buyurgan. Haqqa yurgin, noto'g'riga yurmagin, zino qilmagin, o'g'irlik qilmagin, shirk keltirmagin, folbinga bormagin, yolg'on gapirmagin, tuhmat qilmagin. Bu buyruqlar bekorga kelganmi? Qadarda hammasi robotga o'xshab ketadigan bo'lsa, bu buyruqlar nimaga? Qur'on nimaga nozil bo'lgan? Payg'ambar nimaga keldi unda? Robotda yashaydigan bo'lsak, noto'g'ri. Yo'q, bizda juz'iy ixtiyor bor. Qadar
qadarimizga yaxshilik uchun, qadardan talab qilib borishimiz uchun kerak bo'lgan yaxshiliklar bor. Istihora namozini payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahobalarga Qur'ondan bir oyat o'rgatgani singari o'rgatardilar. Istihora namozini, yaxshilik talab qilish, yaxshilik qadardan talab qilish shu. Duoni o'rgatardilar. Allohumma inni astakhiruka bi'ilmik va astaqdiruka biqudratik va as'aluka min fadlikal azim. Fa innaka taqdiru va la aqdir va ta'lamu va la a'lam va anta allamul ghuyub. Allohumma in kunta ta'lam أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. Bu duoni istihora duosining ma'nosini ham bir ko'rasizlar. O'sha shu duoda shu narsa bor. Ey Allohim, sen qadarni yozadigan qadarni sen yozadigan zotsan. Kelajagimizni biladigan zot sensan. Sening qadaringni, sening qadaringdan bizga bo'ladigan yaxshiliklarni talab qilamiz, qilaman. Agar shu qilayotgan ishim menga dunyoda, oxiratda oqibatim, ishlarimning oqibatida yaxshilik bo'lsa, uni menga taqdir qiling deb duo qilib so'raladi. Mana qadarni asl ma'nosi. Qadar majburlash ma'nosida yozilmagan. Qadarda yozilgan bo'ldi, majbursan, shunga borib kallangni urasan deyilmaydi. Boshingizni sal eksangiz o'tib ketasiz urmasdan o'sha ko'chadan. Xo'p, shu narsalarni to'g'ri tushunishimiz kerak. Bizda yomg'ir yog'di, yog'ib ketdi. Gullarni ichidamiz, menga telefon qilib ketib tashlashdi. Ya mayli, yomg'ir yaxshi. Xo'p. Rasul Vasikov degan birodarimiz, assalomu alaykum. Ro'zada tahorat qilayotganimizda burun bilan og'izning chayilishi haqida gapirib o'tsangiz. Keyin tahorat olayotganimizda quloqqa suv kirganda ro'za ochilmaydimi debdilar. Buni gapirib o'tdik. Quloqqa suv kirsa va u halqumdan o'tadigan bo'lsa ro'za ochiladi. Ya'ni suv o'tmaydi, yog' o'tadi deydi bugungi tibbiyot. Yog' tomizsa quloqqa ochiladi. Ro'zador odam dushga tushsa bo'ladimi deyaptilar. Bekzod Saidbekov, albatta bo'ladi. Qotyapti deyishyapti. Qotyapti to'g'ri, biroz internet yavosh, pastroq. Abrorbek Sharipov. Agar solishtirsak, ayollarga ko'proq jin kiradimi yoki erkaklargami va nega debdilar? Ayolga ham, erkakka ham jin kirmaydi. Jin vasvas qilishi mumkin, jin tegishi mumkin. Kuchli gap shu. Jin kirdi, jin kiradi, jin kirbopti ichiga, 9 ta jin bor ekan, chiqardim degan gaplarning aksariyati xiylakarlik. Jin kirib oldi, ruqiga o'qish kerak. Palonchi xotin folbinga bordi, eriga bitta jin kirdi degan gaplar hammasi safsata bular. Safsata ilmiy asosi quvvatli bo'lmagan gaplar. Jin kirmaydi, hali ham aytyapmiz. U jin tegmaydi degan gapni Mu'tazilalar gapirgan, jin kirmaydi, jin tegmaydi degan mavzuda ularning gapini gapiryapti deb ba'zilar ta'na qiladi bizga. Ta'na qilmanglar, unaqa gap yo'q. Mu'tazilalar jinning insonga ta'siri yo'q deb aytadi. Biz aytamiz, ta'siri bor, jin tegishi mumkin. Allazina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Oyat karima bor. Shaytonning tegishi natijasida dovdiraganni singari o'rnidan turadi ribo yeganlar degan oyatda jinning tegish haqida oyat bor. Hadislarda ham jin tegish haqida hadislar bor. Jin tegadi odamga, jin tegishligi bor. Lekin kirish bir odamning ruhiyatiga haqiqiy jismoniy ma'noda kirishi to'g'risida kuchli gaplar yo'q. Endi kim ko'proq vasvas bo'ladi? Ayollarmi, erkaklarmi desa, bunda ayol erkaklik fiziologik jismni aloqasi yo'q. Bunda taqvoning aloqasi bor. Kimda taqvo past bo'lsa, kimning Allohdan qo'rquvi kam bo'lsa, uning vasvasi shaytonga bo'lgan
itoati ko'p bo'laveradi. Shuning uchun shaytondan qutulishning eng asosiy yo'li taqvo, Allohga qochish kerak. Bahodir Kuchakov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Men Chexiyada restoranda povarman. Ro'zada ovqatlarning tuzini ta'minat ko'rish ro'zani buzadimi? Ko'pchilik buzilmaydi deyapti. Nima qilsam bo'ladi, rahmat debdilar. Ovqatning ta'mini bilish huda behudaga bo'lsa makruh. Yutib olish ehtimoli, ochilib ketish ehtimoli borligi uchun. Lekin ochilmaydi, yutib olmasa ko'pchilikning taomi, mana to'yning taomlari, masalan iftorlikning ko'pchiligining taomi yoki ba'zi erlar janjalkash bo'ladi, ovqatni deb to'polon qilib tashlaydi. O'shunaqa bechora erkaklarning ayollariga ham ruxsat bo'ladi, ovqatning ta'mini totib ko'rib yutib yormaydi, tupurib tashlaydi. Ta'mini, tuzini bilishlik uchun ruxsat bo'ladi. Alisher Bosit, Alisher Bositovich savol beryaptilar. Bir militsiya do'stim so'rab bering degan edi. Kecha Nabahor stadionida futbol bo'ldi. Doim boshliqlari namoz o'qitmaysanlar deb buyruq berar ekan. Shunga do'stim o'nlab musulmonlarni qaytaribdi. Shunga ko'p kishi kofirsan debdi. Shunga nima deysiz? Kofir yoki dindan chiqadimi debdilar. Savol noto'g'ri savol. Kofirmi, kofirmasligini bitta o'tirib, bitta amalni qilsa o'shanga qarab javob berilmaydi. U do'stingizga ayting, boshliq aytsa ham borib namozdan qaytarish to'g'ri emas. Xizmatchilik deb ketib Allohga isyon qilinadigan ishlarni qilmaslik kerak. To'g'ri tushuntirish kerak. Namoz o'qigan, ikki namoz o'qiyotgan birodarlarimiz ham jamoat, masalan, mashinalar o'tadigan yo'lda, har xil holatlik joylarda ham birovga xalaqit qilmaslikka harakat qilish kerak. Va albatta kofir bo'ldimi, kofir bo'lmadimi deb bir odamni kofirlikda ayblab olishlik og'ir gunoh, og'ir jinoyat. Undan ham ehtiyot bo'lish kerak. Xo'p, Baxtiyor Inoyatov birodarimiz aytayaptilar, qora aka iltimos duo qiling, nasib bo'lsa bugun o'g'lim Abdulloh xatimga o'tadi debdilar. Alloh taolo o'g'lingizga Qur'on xatim qilishlikni o'zi oson qilsin, zehnlariga yengillik bersin, tillarini ravon qilsin. Qur'oni Karimni qalblariga mustahkam o'rnashligida o'zi yordamchi bo'lsin. Sizga ham bunday qori farzandning otasi bo'lishlik baxtini muborak qilsin. Qayratdin Jalgasbay degan birodarimiz, onam uchun duo qilib bering ustoz, hidoyatga bo'lish uchun Alloh rozi bo'lsin debdilar. Alloh taolo onangizga hidoyatni bardavom qilsin. Albatta duo qilamiz, sizlar ham duo qilinglar. Azizbek Obidovich Rahmonov degan birodarimiz, assalomu alaykum, janoza namozini oyoq kiyimda o'qish mumkinmi debdilar. Agar oyoq kiyimida najosat bo'lmasa, najosat tegmagan bo'lsa, albatta o'qish mumkin. Oddiy namozlarni ham oyoq kiyimda o'qisa bo'laveradi, faqat u oyoq kiyimida najosat bo'lmasligi kerak. Max Zayniddinov, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Nafl namozini boshlab, birinchi rakati bitgandan keyin farz namoziga takbir aytilgach namozni to'xtatdim. Endi ikkinchi rakatni o'zini o'qiymanmi yoki boshidan ikki rakatni to'liq o'qiymanmi? Javobingiz uchun oldindan rahmat debdilar. Fiqhiy ma'noda noto'g'ri qilibsiz. Nafl namozlarini boshlagan odam farzga takbir aytilgan bo'lsa ham ikki rakat o'qimasdan turib namozni buzmaydi. Alloh taolo Qur'oni Karimda vala tubtilu a'malakum degan. Amalinglarni botil qilmanglar degan. Amalga kirishdingizmi vojib bo'ladi uni tugatish. Ikki rakat o'qib, salom berib, keyin farzga iqtido qilasiz. Endi hozir siz buzib qo'yibsiz, u namozni qazosini o'qiysiz, ikki rakat o'qiysiz. Boshidan yangi namoz sifatida o'qiysiz. Keyingi savolga o'tamiz. FH profilidan
yozyaptilar, ko'p savol berdim debdilar. Savol menga ko'rinmayapti. Savollar yana texnik ma'noda uzun yozib olsa menimcha ko'rinmay qoladi. Onlayn paytida uzun yozilgan savollar ko'rinmaydi. Masalan, assalomu alaykum va rahmatulloh, sizni falon bilan tabriklayman degan gaplar kerak emas. Savolni o'zini aniq berish kerak. O'shanda vohlik yetib keladi, vaqt ham isrof bo'lmaydi. Shohzamon Xatamov degan birodarimiz. Domla fohishalik to'g'risida aytib o'tdingiz. Shariatda fohishalikning jazosi qanday? Oldindan rahmat debdilar. Fohishalik og'ir gunohlardan, og'ir jinoyatlardan hisoblanadi. Qur'oni Karimda fohishalikka had bor. Had bor, ta'zir bor. Qur'oni Karimda had bor, ta'zir bor. Had Allohning belgilagan jazosi. Alloh belgilagan jazo gunohi kabira hisoblanadi. Qiyomat kunida bu jazoni olmagan odam jahannamga kirishligi tahdidi bor. Jahannam bilan qo'rqitiladi. Jahannamga tushish va'idlari bor. Mana shularni had deyiladi. Ta'zir bu musulmon xalqlar orasida, odamlarning orasida unga ta'zir yetkazish ma'nosida jazo berishlikka ta'zir deyiladi. Uni har bir zamonda odamlar o'zlari, ya'ni o'sha jazo berishlik strukturalari o'zlari belgilaydi holatga qarab. Ta'zir ba'zan qamoq bo'lishi mumkin, ta'zir ba'zan kaltaklash bo'lishi mumkin, ta'zir ba'zan surgun bo'lishi mumkin, ta'zirning turlari o'zgarib turishi mumkin. Lekin hadlar bu Qur'oni Karimda belgilangan. Qur'oni Karimda fohishaning jazosi darra deb kelgan, ya'ni kaltak. Az-zaniyatu waz-zani fajliduh kelgan. Jalda. Mi'atu jaldatin. 100 ta kaltak urish kerak bo'ladi. O'zi aslida zinokorni ushlansa, lekin zinokorni zino qilganligi to'g'risida begona odamga nisbatan 4 ta guvoh keltirish kerak. Siz o'zingiz aniq bir zinokorni zino qilayotganini ko'rdingiz, ko'chaga chiqib, mana falonchi odam zino qilyapti, qildi, men ko'rdim desangiz, 3 ta guvoh talab qilinadi sizdan. Yana qo'shimcha. Olib kela olmasangiz, u keyin siz darrayib qolasiz. Sizni urishadi. O'shaning uchun begona odamlarga nisbatan zinokor deyishdan ehtiyot bo'lish kerak. Lekin er o'zining xotinini zinokorligini ko'rib, zino qilganligini bilib, bu falonchi zino qildi desa, erga yana 3 ta guvoh olib kel deyilmaydi. Er o'zining guvohligi bilan xotinini zino qilganligiga guvohlik bera oladi va uning guvohligini tasdiqlash li'on bilan amalga oshiriladi. Xotin inkor qilsa, yo men zino qilmadim desa, unda la'natlashadi. Men ko'rdim deydi. Allohga qasam, Alloh agar gapim yolg'on bo'lsa, Allohning la'nati bo'lsin deb 3 marta aytadi. 4-tinchisi Allohning g'azabi bo'lsin deb qasam ichadi, ya'ni xotin ham Allohning g'azabi bo'lsin deb 3 marta qasam ichib, 4-tinchisi Allohning la'nati bo'lsin deydi. Shu bilan ularning o'rtasini ajratiladi. Abadiyan nikoh yurmaydi keyin ikkalasining o'rtasida. Shunaqa nikohni buzib yuboriladi. Hadis-i shariflarda zinokor erkak va zinokor ayol oilalik bo'lsa, xotin ko'rgan erkak bo'lsa, er ko'rgan ayol bo'lsa, ular zino qiladigan bo'lsa, ularni toshbo'ron qilishlik to'g'risida hadis-shariflar bor. Hadis-shariflarda amallar ham bor, lekin shu joyda bir narsaga e'tibor berish kerak. Islom shariati jazo qo'llashlik ga ishqivoz shariat emas. Jazolar siyosiy struktura sifatida amalga oshirilgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning zamonlarida zino qilib qo'ygan odamlar ham bo'lgan. Islom shariati musulmon bo'ldi, tamomiy farishtaga aylandi demaydi. Islom shariati musulmon bo'lgandan keyin ham odamlarning gunoh qilishligi mumkinligini e'tiborga oladi. Gunoh qilishlik xususiyati borligini e'tiborga olib, gunoh qilma deydi. Gunoh qilishlik xususiyati
bo'lmasa unga sen gunoh qilma deyishlik mantiqsizlik bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga bir ayol kishi keladi. Kelib, "Ey Allohning rasuli, men zino qilib qo'ydim" deydi. "Zinodan homilador bo'lib qoldim" deydi. "Menga had joriy qiling" deydi. Toshbolon qilishligini so'raydi, ya'ni meni toshbolon qiling. Nimaga? Chunki had, zino qilgan odam shu dunyoda zinosi uchun jazo olmasa, qiyomat kuni jahannamda shunday azoblarni ko'radiki, bu dunyodagi jazosi unga oddiy jazoga o'xshab qoladi degan tushuncha bo'lgan. Sahobiyada. "Jazoyimni bering" deydi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bolangni tug'ib kel deydilar. Xotin ketadi. Ketgandan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam birorta sahobani yoki ikkita sahobani orqasidan unga kuzatishga qo'yib qo'ymaydilar. "Ketsin xotin, ketsin. Tavba qilsin, istig'for aytsin. Shu dunyoni o'zida tavbasini qilsin. Kerakmas xot toshbolon qilish" degan ma'noda ketkizib yuboradilar. Xotin ketadi, shu bilan hammani esidan chiqadi. Ma'lum bir muddat o'tib, boring 4 oydir, 5 oydir, 6 oydir bolani tug'ib ko'tarib olib keladi. "Ey Allohning rasuli, mana bolani tug'dim" deydi. "Bolani tug'dim, menga toshbolon qiling meni" deydi. Deganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, "Bor, bola ovqat yeydigan bo'lguncha boqib kel" deydilar. Xotin yana ketadi, yana orqasidan odam qo'ymaydilar. Shu bilan u xotin ketsa ketdi deydi. Unga toshbolon qilishlik hukmini joriy qilmasdilar. Nimaga? Jazo siyosiy struktura bu. Aqidaviy struktura emas. Shu joyda juda nozik narsaga e'tibor berish kerak. Mana bu duxoba ishton kiyib olgan Dilnurga o'xshagan artistlar islomning bu jihatlarini ustidan kulyapti ba'zi joylarda, besunnatlarga qo'shilib olib. Toshbolon qilishlik bu juda katta, hamma ummatdan qilish kerak bo'lgan mavzu emas. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zino qilib kelgan xotinga bor tug'ib keldirib ketkizib yubordilar. Tug'ib kelmaganda kelmasdi shu odam. Olib kelib qidirib topib tosh bilan qilish kerak demasdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ishit tushunchasidagi islomni qoldirmaganlar bizga. Islom faqat toshbo'rondan iborat, islom faqat qo'l kesishdan iborat emas. Jazo strukturalari katta bir jamiyatning tuzumining siyosiy intizomini saqlab turish uchun kerak bo'lgan tuzumlar bular. Xotin ketgan, bolasini non yeydigan bo'lguncha boqib, qancha bir non yeydigan bo'lishin qancha kerak bo'ladi? 2 yilda non yemaydi bola. Bola 2 yil, 2 yil, 3 yilda qo'liga non bilan olib keladi. Ana undan keyin uni ijro qiladilar. Besunnatlar bunaqa narsalarni hammasini inkor qilib, o'zlaricha g'arbga muloyim ko'rinmoqchi bo'lishadi. Muloyim ko'rinsang, islom muloyim din, lekin toshbo'ron qilishlik bu aqida masalasi emas. Jazo masalasi, struktura, siyosiy masalalar. Islomning siyosiy masalasi ya'ni. Bu bor oyatlarda, hadislarda bor mavzu. Endi bir narsani aytib qo'yay shu yerda. Insonlarning insoniyligi o'lib ketmasligi uchun ham fohishalarni to'g'ri, tuzuk odamlarga qo'shmaslik kerak o'zi. Hamma jamiyatlarda fohishalarni ro'yxatga olinadi. Torch virusi bilan tekshiriladi. Ularda agar spit vich viruslari chiqadigan bo'lsa, alohida ro'yxatga olib, ularni qatnaydigan qilib qo'yadi. Nimaga? Bu ifloslar odamlarni ichida o'zlari iflos jirkanch bo'lishdan tashqari boshqalarni ham kasal qiladigan odamlar bular. Virus tarqatadigan yacheykalar. Bitta viloyatda, bitta rayonda, bitta tumanda Rossiyada ishlab kelgan odamlardan 36 tasi vich bo'yicha ro'yxatda turib ketgan. Hozir shuni ko'rdim men. Shu kunlarda men ro'yxat ko'rib aytayapman. 36 ta odam tekshiruvdan o'tgan. Hammasi kelib tekshiruvdan o'tmas ekan. Ba'zilari shunaqa mavzu bilan tushib qoladi, borib tekshiradi, vich chiqyapti.
Hozir nima qiladi desa, shunaqa ishni qilib qo'ygan odamlar tavba qilish kerak. Allohga yig'lash kerak, qon yig'lash kerak. Hozir toshbolon yo'q, hech kim borib uni toshbolon qilmaydi. Hech kim borib uni o'ldirmaydi, hech kim borib unga jalda urmaydi. Bu odam astoydil tavba qilish kerak. Astoydil tavba qilish kerak. Hech kimga aytmasligi kerak, davolanish kerak. Boshqalarga unaqangi virusni tarqatmaslik kerak. Bu hozirgi kundagi tavsiya. Zinokor erkak eng pastkash erkak. Zinokor ayol, fohisha ayol eng isqirt ayol. Isqirt ayol ishlatib tashavoriladigan hojatxona qog'ozidan ham past ayol shu ayol. Zinokor ayol bir davrni o'zida 2-ta, 3-ta erkaklar bilan zino qilib yurgan ayol hojatxona qog'ozidan ham past ayol. Yana bir tavsiya bor, yana bitta shu mavzuga aloqador narsa bor. Bir ayolning yoki bir erkakning fohisha ekanligini bilgan odam u bilan to'g'ri ma'noda salomalik qilmaslik kerak. Nimaga? Fohisha ayollar o'zlarining o'ta pastkash, shu axlat chelakdagi bir iflos odam ekanlarini bilishadi va bundan qutulish uchun tuppa-tuzuk odamlarga salomalik qilishlikka urinadi. Ular bilan salomalik qilsa, xuddiki ularni teng olib gaplashgani uchun o'zining eng pastkashlik maqomidan biroz ko'tarilib e'tibor olishlikni harakatini qiladi. Ularga e'tibor berishlik, ularni odam sifatida salomalik qilishlikdan uzoq tutish kerak. Modomiki fohishaligiga tavba qilmasa. Bu ham jazo ya'ni. Bu ham jazo. Alloh taolo asrasin bunday yomon ishlardan. Muhammadiyev Shehros. Assalomu alaykum ustoz. Mehnat safaridaman. Taroveh namozini o'qiyotganimda jahriy o'qishim kerakmi, vitrnichi debdilar. Ixtiyoriy. Safardagi odamlarga taroveh shart emas. Agar o'qiyingiz kelsa, o'qiysiz. O'zingiz o'qisangiz, odamlar bo'lmasa ixtiyoriy, xohlang ovoz chiqarib, xohlang maxfiy o'qing. Agar jamoat bilan o'qisangiz, imom jahriy o'qiydi. Va jahriy o'qigan jamoat bilan vitrni ham jahriy o'qiysizlar. Kamron Ahmadjonov birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Mahbuba so'zining ma'nosi nima? Javob uchun oldindan rahmat aytdilar. Mahbuba bu hub kalimasining ismi maf'uli. Muannas vaznida mahbuba sevikli degani. Suyukli, sevilgan, muhabbat qo'yilgan, yaxshi ko'rilgan ma'nosida. O'ktam Qodirov birodarimiz. Qora aka, Naqshbandiya tariqati to'g'risida tushuncha berib ketsangiz rahmat debdilar. Naqshbandiya tariqati to'g'risida ustozimiz Sheyx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning kitoblari chiqdi. O'shanda to'la to'kis virtlari bilan, tarixi bilan, u zotning kimligi, tariqat asoslari to'g'risida ma'lumot berilgan. O'sha kitobdan olib o'qishlikni tavsiya qilaman. Qayriddin Jalgasbay birodarimiz. Ustoz, men musofirman. Ro'zani tutmasam bo'ladimi? Ishim og'ir emas. Musofirga ro'za farz emasmi? Ustoz, men 4-5 oy yuraman debdilar. Musofir odamga ro'za farz emas. Qur'oni Karimda Alloh taolo musofirlarni alohida istisno sifatida chaqirib ajratgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْهُ وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ degan. Kim Ramazon oyini topsa, ro'zasini tutsin. فَمَنْ كَانَ مَرِيضًا kim kasal bo'ladigan bo'lsa, اَوْ عَلَى سَفَرٍ yoki safarda bo'ladigan bo'lsa, فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ uni boshqa kunlarda
adosini qiladi. Ya'ni bir kunga bir kun tutib beradi. Qancha qazo qilgan bo'lsa, shuni qazosini ado qilib beradi. Lekin va antasumu khoyrul lakum oyatning davomida lekin roza tutsa o'zi uchun yaxshi. O'zinglar uchun, sizlar uchun yaxshi degan oyat ham bor. Tutsangiz o'rniga o'taveradi. Ya'ni safarda tutish mumkin emas ekan degan gap yo'q. Majburiy emas gapi bor. Majburiy emas. Bir kunga bir kun tutib berishlik uchun safarda ro'zangizni tutmasangiz bo'ladi. Lekin tutsangiz yaxshi, vaqtida tutib ado qilib qo'ygan bo'lasiz. Assalomu alaykum domla. Dima Ibrohim degan birodarimiz. Bitta savol bor edi. Ertug'rul seriali bor u, o'sha kinodagi Ibn Arabiy haqida so'ramoq. Futuhot Makkiya degan kitobi bor. O'sha Futuhot Makkiyasini tasavvuf yo'nalishi bo'yicha falsafiy ma'noda tasavvuf namoyandalari yoqlashadi ko'pchiliklari va uni ichida turli xil hululga tegishli, hulul deganda odamlar Allohning ruhiga qo'shilib ketadi degan tushunchani tarqatgan ba'zi filosoflar bo'lgan, botil filosof falsafa bular. Shunga o'xshagan gaplar vaqtatul vujud masalalariga tegishli ba'zi gaplarni Ibn Arabiyga tegishli emas, uning kitoblariga boshqalar tomonidan qo'shib yuborilgan degan ulamolar ham bor. Ibn Arabiy tasavvuf borasida mashhur zotlardan bo'ladi. Futuhot Makkiyasi mashhur shu, lekin Imom Rabboniy, Faruq Sarxandiy rahimahulloh va Ibn Taymiya rahimahullohga o'xshagan zotlar Ibn Arabiyni qattiq tanqid qilishgan, falsafiy nazariyalariga ko'p raddiyalar berishgan. Faruq Sarxandiy rahimahulloh, ya'ni Imom Rabboniy bu Futuhot Makkiyani qo'yib aytganlarki, bizga Makki futuhotlar emas, bizga Madinani shariatini keltirlaring. Bu nimasi deb tanqid qilganlar. Futuhot-i Makkiyani Kunyaviy degan odam sharh qilgan. Kunyaviyning sharhidan keyin Futuhot-i Makkiya juda ham ommalashgan tasavvuf ulamolari o'rtasida. Kinoda endi kino biroz bo'rttirilgan ma'nosi yo'q, ssenariylashtirilgan, ya'ni badiiy obrazlar kiritilgan. Ertug'rul bizni o'zimizni Turkistondan ketgan odam. Sulaymon shoh turbasi deydi, hozirgi kunda Suriya maydonlari deydi. Buni bu Suriyaning Turkiyaning hukumati Suriyada urush boshlanadigan paytlarda turbani ko'chirishdi, ya'ni o'sha Sulaymon shohning qabrini ko'chirib Turkiyaning yerlariga ovutishdi. O'sha Sulaymon shoh biz Turkistondan ketgan odamlar. Ertug'rul Sulaymon shohni o'g'li, Ertug'rulni o'g'li Usmoniylik xilofatiga asos solgan odam bo'ladi. Tarixda shu davomida bor. Tarixiy asoslar to'g'ri, lekin u joyda aynan Ibn Arabiy unga shunaqangi omonat bergani, uni o'sha oqsoqollar yig'ilishi, bunga o'xshagan hammasi obrazlar. Aniq shu darajada bo'lgan bo'lmaganligi to'g'risida tarixiy gaplarga biz bog'la olmaymiz. Kinoni ishlashyapti, haqiqatda ko'radigan kino, ko'rish kerak tarixiy asos to'g'risida. Ibn Arabiyni tanqid qilganlar o'zlarining asoslarini keltirishadi. Himoya qilganlar o'sha Ibn Arabiyning gaplarini oqlolmay qolgan o'rinlarda bu Ibn Arabiyning gapi emas deyishadi. Xo'p. Ba'zilar Ibn Arabiyni o'sha Hindistondagi sehr ilmini o'rgangan, sehr bilan har turli ishlarni qilgan, yo adashdimman, hajjoj deyishimga. Halloch, Mansur Halloshga almashtirib yubordim. Ibn Arabiyni falsafiy ma'nodagi tasavvufining shayxlaridan biri ekanligi to'g'risida gaplar bor.
Rahmatilla Gulmatov birodarimiz yana biroz ta'na qilyaptilar. Savollar tanlanmaydi. Mana qarab to'g'ridan to'g'ri berib ketyapman. Menimcha siznikida uzun bo'lsa kerak savol. Savolni konkret o'zini bering. O'zini tashlang. Nosirxon Muhammadjanov birodarimiz. Emizikli ayol roza tutsa bo'ladimi debdilar? Albatta bo'ladi. Emizikli ayol roza tutsa bo'ladi, farzandiga zarar aniq bo'lgandagina unga ruxsat bo'ladi. Farzandiga aniq sut yetkazolmay qoladi, kasha bera olmay qoladi. Kasha bersa, unga imkoniyat topa olmayapti. Shunaqa holatlar bo'lsagina unga ruxsat bo'ladi. Lekin tutsa yaxshi. U hozirgi ba'zi odamlarning ichida homilador ayol, emizikli ayol umuman roza tutishi mumkin emas degan tushunchalar tarqagan ekan. Noto'g'ri tushunchalar bular. Roza tutsa bo'ladi, albatta tutish kerak. Ya'ni farz u, roza tutishligi farz. Qachonki shu bolaga zarar berishligi aniq bo'lib qolsagina keyin unga ruxsat bo'ladi tutmasligi. O'ktam Qodirov birodarimiz ustalari haqqiga duo so'rayaptilar. Alloh taolo ishlariga barakot, osonlik, yengillik bersin. Abdurrafiq Azimqulov degan birodarimiz: "Assalomu alaykum ustoz, duo qiling, olim bo'lay" debdi. Sulaymonov Oybek aytyaptilar, shayton farishtalarga dars bergan degan gap isroilotmi yoki haqiqatmi degandek so'rayaptilar. Shaytonning ilm, amal, ibodat borasidagi gaplarining deyarli barchasi isroilotdan kelgan, to'g'ri. Lekin ilm borasida odam alayhissalomdan ko'ra olim bo'lmagan shayton. Ilmsizligi, jaholati sababli u shayton bo'lgan. Ko'p odamlar bor, ilmga qarshi chiqishlik uchun, ulamolarning gaplarini olmaslik uchun shayton ham olim bo'lgan deydi. Bu amal qilmaslik uchun, shaxsiy o'zining g'arizasini qondirish uchun aytadigan gaplar bular. Facebookda ham bor-ku shunaqalar. Safsatovoz o'zi ulamolarni ham o'zi tanlaydi. Falonchi olim, pistonchi olim emas. Falonchi amal qilgan, pistonchi amal qilmagan. Deb sartrofga qo'yib o'tiradi. Noto'g'ri gap ular. Shayton ilm o'qigan bo'lishi mumkin, odamdek olim bo'lmagan, lekin odam alayhissalom undan olim bo'lganlar. Qahramon Mirzayev degan birodarimiz: "Assalomu alaykum qora aka. Roza oyida ayoli bilan yaqinlashsa bo'ladimi? Javobingiz uchun rahmat" debdilar. Kunduzi yaqinlasha olmaysiz. Saharlikkacha, iftordan keyin bemalol. Bahodir Kuchakov birodarimiz: "Ustoz, yana bir savolim bor edi. Kofirlar ishlatilgan idishlar yoki meni idishlarimni restoranda ishlatsa, men qanday halol qilsam bo'ladi?" debdilar. Yuvib tashlaysiz. Chini idishlar bo'lsa, yaxshilab yuvganingizda toza bo'ladi.
Elyor Siddiq birodarimiz. Ustoz, bizda roza ertadan inshaalloh, lekin bir birodarim bugun deb o'ylab roza tutibdi. Bizda hali ertalab, soat 10:15 bo'ldi. Bu birodarim rozasini ochishsinmi yoki davom etsinmi debdilar. Agar oyni ko'rgan bo'lsalar, o'zlari davom ettirsinlar. Ko'rmagan bo'lsalar, ochganlari ma'qul. Cho'milish mumkinmi? Abdusalom Bayev degan birodarimiz. Domlar ro'zadorga cho'milish mumkinmi? Ro'za sinmaydimi debdilar? Cho'milish mumkin, mabodo ochilib ketsa mandan emas. Hojatxonada ishlatilgan qog'ozday bo'lgan zinokor ayolga borgan erkak o'sha qog'ozga tenglashtirilganday bo'ladi-yov debdilar. U erkak emas u. Zinokor xotinga zino qilib yurgan erkak u erkak emas u. Uni erkak ham deyilmaydi, odam emas ular, odam emas. Ifloslar. Ilya profildan birodarim savol beribdilar. Ustoz, qizimga Basira deb ism qo'yganman. Shu joizmi? Oldindan rahmat debdilar. Basira o'ta ko'ruvchi, qalb ko'zi ochiq degan ma'nolarni ifoda qiladi. Qalb ko'zi ochiq bo'lsin, iymoni salomat bo'lsin degan niyat bilan qo'ysangiz, albatta bo'laveradi. Elyor Siddiqov, imom 5-chi rakatga turib ketsa, iqtido qilganlar ham turadimi debdilar? Yo'q, to'xtatadi orqadagilar. Subhanalloh deydi, o'tiradi keyin. Said Bilal degan birodarimiz yozyaptilar. Domla, boya gapingizda siyosiy qilinadi, toshboron qilinmaydi dedingiz. Bekorlarni 5000 tasini aytibsiz. Tushunmagan narsangizni o'zingizcha xulosa qilmang. Said Bilal. Toshboron qilinadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam toshboron qilganlar. Lekin bu aqida masalasi emas, deyapman. Nima ketkizib yuborganlar? Homilayni tug'ib kel deganlarda ketkizib yuborganlar. Chunki siyosiy edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlarida ham shu shariat joriy qilgan. Lekin toshburon qilishlikka ishqivoz emas shariat. Mahkamaga olib chiqmasalaring, ya'ni mahkamaga olib chiqmasa tavba qilsin degan ma'noda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytardilar. Menga olib chiqsalaring qilaman derdilar. Olib chiqmalaring derdilar. Tavba qilsin, tavba qilib ketaversin derdilar. Boshqa erkak kishi kelganda ham xuddi shu ishni qilganlar. Tushunmagan gapingiz bilan bizning gaplarimizni sabotaj qilmang, Said Bilal. Mansur Xalloch kim ustoz deyaptilar? Qayratdin Jalgasbay degan birodarimiz. Mansur Xalloch tasavvuf namoyondalardan biri sifatida eslanadi tasavvuf ulamolari orasida, ya'ni tasavvuf jamoalari orasida. Lekin aksar shariat ulamolari uning gapi o'ziga qiyomatda o'zi javob beradi, zohiran kufr deyishgan. Unga shar'iy jazoni qo'llashgan, osib o'ldirilgan. Nodir Ochilov, homilador ayol roza tutsa bo'ladimi deyaptilar. Aytdik buning javobini. Ketdikmi? Xo'p, davom etib ketaveramizmi yo to'xtataylikmikin? Bizda shom bo'lib qopti. Shomga chaqirishyapti. Davom etib ketaveramiz bo'lmasa, bismillah. Mashinaga o'tiryapmiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Yo, shart emas. Bismillah. Mana qog'ozni berdingizmi siz? Berib qo'ydik-a. Nodir Ochilov, yosh bolalar tutsa bo'ladimi roza debdilar. Yosh bolalar.
savollarim tugab qoldi shekilli. Zakotni onlayn bersa bo'ladimi debdilar. Onlayn zakot olgan odam o'sha onlaynni ishlata oladigan imkoniyati bo'lsa bersa bo'ladi albatta. Bahshullo Rajabov degan birodarimiz. Ustoz qay holatda tabletka ro'zani buzmaydi debdilar. Hamma holatda tabletka ichsa ro'za buziladi. Keyingi muloqot qachon bo'ladi debdilar. Inshaalloh ertaga qilamiz yana Alloh nasib qilsa ertaga ro'za bo'lamiz. Inshaalloh iftorlikkacha vaqt topsak qilamiz. Xo'p. Uchqo'rg'on ko'chalaridan ketyapmiz. Bu yangi qilingan ko'rinmadi. Yangi qilingan asfalt ekan. Prezident janoblari bu yoqqa kelishini hisobga olib asfalt qilishibdi, lekin prezident janoblari kelmabdilar. Lekin alhamdulillah xalqqa foyda bo'lib asfalt bo'lib qopti ko'cha. G'olib ibn Abdul Hamid degan birodarimiz. Ustoz savolimni yana qaytaryapman. Uzr. Ustoz bir xonada 2-3 kishi namoz o'qisa, har bir kishi alohida azon chaqiradimi debdilar? Yo'q. Bitta azon aytilsa, qolgan hamma takbir bilan o'qiyveradi. Bitta azon kifoya. Akbar Rustamov, uzrli ayol roza tuta oladimi debdilar? Yo'q, tutmaydi. Uzrli ayol roza tutmaydi, namoz o'qimaydi. Namozni qazosini qilmaydi, rozaning qazosini tutib beradi. Nilufar Saipova, assalomu alaykum. Qaysi joydan prime efir berilyapti? Rahmat debdilar. Uchqo'rg'ondamiz. Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanidamiz. Hozir masjidga keldik. Shom bo'ldi bizda. Namangancha aytganda havo oluq. Tepada bulut. Arabchada yawmul g'ayim. Bulutli kundamiz. Xo'p. Abdusalom Bayev, domla savolni o'qimadingiz. Ramazon ro'zasi haqida alohida mavzu qursangiz, bilmaganim bilib oladi debdilar. O'tgan yili qilgan ekanmiz Ramazon ro'zasi to'g'risida. Bu yil ham balki qilarmiz. Har kuni boshlang'ichda shu ro'za haqida gapiryapmiz. Duo so'raganlar. Boshqa suhbatlarni davom qilamiz deganlar bor ekan. Xullas Shomdan keyin endi davom ettirmasak kerak. Endi qaytamiz biz o'zimiz yotgan joyimizga. Masjid bu masjid. Masjidni boplashibdi. Qoyil ichkarini chiroyli qilib berishibdi. Qilishibdi, ya'ni masjidni o'qiylikchi teskari o'qitilyapti bu yerda. Saidxon Eshon jami masjidi. Ichkarini ajoyib qilishgan. Xullas mana bugungi suhbatimizni shu joyda to'xtatamiz. Alloh subhanahu va taolo bu suhbat uchun vaqt ajratib tinglagan, savol bergan birodarlarimizga o'zi sarflagan vaqtlarini o'rnini yaxshilik bilan, xayriyat bilan, ilm, ma'rifat, ajr bilan to'ldirsin. Xato, nuqson, kamchiliklarimizni o'zi afv qilsin. To'g'riliklarni o'zining hidoyatdan deb bilamiz. Xatolarimizga tavba, istig'for aytamiz. Barchalarimizni ikki dunyo saodatiga o'zi erishtirsin. Ota-onalarining hidoyati to'g'risida duo so'ragan birodarlarimizga Alloh taolo duolaridan afzalini ato qilsin. Ota-onalarining hidoyatini bardavom qilsin. Farzandlari haqqiga duo qilgan birodarlarimiz, duo so'raganlar, Qur'on xatmiga o'tishlikka urinib turgan qorilarimizga Alloh taolo o'zi
kuch quvvat ato qilsin. Shu joyda bir qiziq o'xshatish qilay. Konsert beradigan artistlar bor. Jonli السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.